bor? Kim bor? Ha, yevvela qo'rqib ketdi. Naki, kelganingni birov ko'rmadimi? Izingni birov olmadimi? Sen bilan men xufiyona ko'rishmoqchi edim. Xullas, ko'ram, xabaring bor. 2 yildan beri tug'ilgan kunlarga boramiz. Onalarga she'r aytamiz, yig'latamiz. Safarda yurganlar nomidan tabriklaymiz. Gul, Qur'on kitob va jaynamo suvnilar boshlanadigan oradiga mashinani o'zim yo'lga qo'yib yubordim. Jam, birov bilmasin. Butun 12 viloyatga dastavchi qilyapman. Hattoki kecha kuni Amerikaga dastavchi qildim. Jam, Arnold Schwarzeneggerda opasini qaynasini tug'ilgan kuni degan. Shuni mashinada she'r o'qitib onlayn jo'natib yubordim. Shunchaki dedi, dastavchi qilib yubordim. Jam, onangga bir, otangga bir Qur'on kitob jaynamoz berganmisan, umring davomida bermagansan. Men bo'lmaganimda bir umr bermay o'tib ketardim. Senga bitta podarga bor. Otangga berdim, shundaymi? O qaynanga berib yurmang, shundaymi? Birovga aytmang, shu o'ldirib yuboraman, birovga aytsang, shundaymi? Manzilimiz Andijon viloyati, Paxtaobod tumani, dehqon bozorida Zanzam do'kon. Zanzam deb yozsang, butun Instagramda, TikTokda, YouTubeda hamma yozib keladi. Dastavchi hamma yo'q bor, butun O'zbekiston bo'ladi. Tushunyapsanmi? Hamma bizdan olyapti. Biz birinchi qo'lmiz. Ana optimchilar bizdan olyapti. Bozor ostan, birovga indamang, xo'pmi? Bo'ldi, bos. Odamlar, xayrat, yangi biznes boshlayapti.